بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سوال: Homilador ayolni kasalxonada erkek nomahram kishi tug'dirishi joizmi dedilar. Bu mutlaqo nojoiz narsa. Ya'ni agar insonlar aslida erkaklik tomonidan ham, nafaqat shariat tomonidan, erkaklik g'urur tomonidan ham, yoki johillarda ham bu narsada bir g'ayrat, rashk degan narsalar bo'ladi. Bu mutlaqo shuning uchun erkak kishi ayolni tug'dirishligi bu tasavvur qilib bo'lmaydigan narsa. Bu narsadan yiroqlashish kerak. Bu erkaklik g'ururini o'lib ketishiga olib keladi. Ayolda ham sharm hayo yo'qolib ketishiga olib keladi. Endi zarurat ular holat boshqa gap. Lekin men o'shani ham ijozat berolmayman. Endi inson ular holatiga kelsa, Alloh taolo xuddiki o'lim tegdi yeyishga ham ijozat berganidek, ehtimol bu masalada ham shu ayol tug'yapti, o'laman deyapti. Yo'q, ayol doktorlar, hech ayol yo'q. Mana shu holatda ehtimol bir bo'ladi deyishi mumkindir ba'zilar, lekin men shuni ham o'ylamayman. Bunaqa holatda erini o'zi tug'dirib olishi ham kerak bo'lsa. Ayol kishi borki tug'adi. Bu erkak doktor tug'dirishi shart emas. Yoki erkak doktor bo'lgan taqdirda ham o'sha yerga borib poylab turishi shart emas. O'sha erkak doktor turib mana bir ayol hamshirani olib kelibmi, uni qo'yib o'sha yerga ayol hamshira hamma ishni qilib erkak doktor narroqda turib shuni bir bunaqa modaq qilgin deb aytib turishligi ham imkoni bo'lishi mumkin. Bu darajada ayol qurib ketmasa kerak deb o'ylayman. Shuning uchun bu holatdan uzoqlashish kerak. Vallohu alam.